Maruzare geasă. Asta mă îmbrânce dacă mă tu la aina în brațile. Și când ce regeamă, poate mă tu la aina în brațile, nu mă zic asta. Să mă aruzare, zic aici să zic. Dacă mă tu la aina în brațile. Dacă mă tu de polară, o să mă tu la sus de polară, de la aia, mă tu la haite și la asta să le iau bărășul. Dacă mă tu de polară, o să se poze, o să se poze, o să se poze, o să se poze, o să stația ortastă gelmește. Baza ve depolarda kısma kısa miktarı, tekşiri, tamırlarda miktarı bu miktarı. Farklına kuruş, inşallah, kısma kısa miktarı. Kısma kısa miktarı orası yok onun kuş yaşı, oğlanın maliyeti, sınırlı maliyeti, kontu bulan yani iki bir okeşlerle kontu bulabilir. Bunlar da farklılarla tekşir için bilmeye mavcut bulabilir. Elektronik olarak ben de postum tahtı grafiği verençeyim. Aslında postum tabiye. Ana verençer aslında bir yerde kura diye mesela. Verençte işte tamırlaş zavodu. Öz bunu hareketlenmiş ve aylamış punktlarda bir kültür şuaklara kabuğunca maçlattı. Üzüldüğü 24 saatte tin karizantar çizikka proyeksiyonlar. Bir sütkede 24 saat uydurulgenden sonra lokomotif işi ikinci, keyin üçüncü ve fazla sütkeler götkezler. Ve to hamma poyzlar taşıp durmadığına kadar devam eder.
Bitti hesabıyla kamerati ham da poyuzlar yazılmaz görsatış için gerek böyle diyen tutkara sonu yani maçtapta çizildiğin 20 tür saatli paralel garizontal hatorlar sonu ular eksploatasyon parkının bir sutka devamında berilgan poyezdlar juftligiga xizmat ko'rsatish uchun kerak bo'lgan raqamlar soniga mos bo'ladi. Qurilayotgan aylanish grafiki namunaviy deb nomlanadi. Bu asosiy ikki xususiyatga ega. Birinchisi, unga kiritilgan barcha lokomotivlarning sutkali rejasi bo'ladi. Grafikning gorizontal qatorni tartib raqami grafikka kiritilgan asosdan biror narsa tartib raqamiga mos. Shu qatorga tushgan poyezdlarga shu lokomotiv tomonidan ko'rilayotgan sutka davomida xizmat ko'rsatiladi. Ikkinchisi qaytaruvchanlik xususiyatiga ega. Ya'ni birinchi tartib raqamiga ega. Bir ikki lokomotiv birinchi sutka davom grafikining qatorida ko'rsatilgan poyezdga xizmat ko'rsatadi. Ikkinchi sutkada esa yupilis bor, ya'ni gorizontal qatorda ko'rsatilgan poyezdlarga uchinchi sutkada esa yupilis ikki qatordagi va hokazo. Shu xususiyat tufayli namunaviy grafik uning butun amalda qo'llanish davri mobaynida ushbu bir lokomotivning ishtiyoqmand sifatida yoki grafikka shu birinchi bir sutkaga kiritilgan hamma lokomotivlar ishini jadvali sifatida qarash mumkin. Agar shartli lokomotivning ish grafigi hamda poyezdlarga xizmat ko'rsatib bo'lgandan keyin yana o'sha dastlabki poyezdga qaytgan bo'lsa, u umumiy namunaviy grafik deb nomlanadi. Lokomotiv hamma poyezdlarga xizmat ko'rsatib bo'lmasdan yopilib qoladigan grafik, ya'ni guruhiy grafik deb nomlanadi. Aylanish grafikida poyezdlar juftlarining umumiy soni hamda bitta depodan chiqqan ikkita bir xil reyslar orasidagi intervaldagi poyezdlar juftlarining soni n interval indeksi eng katta umumiy bo'luvchiga ega bo'lsa, guruhiy grafik kelib chiqadi. Aylanish grafiki xususiyatlari uning nafaqat hisobiy model, balki poyezdlarning qabul qilingan harakat jadvalidan butun foydalanish vaqti davomida lokomotivlar, lokomotiv brigadalari hamda umumiy lokomotiv xo'jaligining ish rejasiga aylantiriladi. Lokomotivlarni aylanish grafikiga ularga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlanish davrlarini kiritish mumkin. Ammo poyezdlar harakat grafiklarida poyezdlarni belgilash yoki bekor qilish, kechga qolish va hokazolar deponing ta'mirlov uchastkalari ishida sodir bo'ladigan eng mayda adashuvlar aylanish grafiki tizimini buzadi. Shuning uchun hozirgi vaqtda aylanish grafiklaridan faqatgina lokomotivlarning eksploatatsiyadagi parkini harakatning ma'lum miqdorlari uchun talablarni hisoblashda foydalaniladi. Faqat muntazam yo'lovchi harakati hamda qisman yuk harakatlari uchun aylanish grafigi ushbu harakat turlari lokomotivlarning ish rejasi bo'lib xizmat qila oladi. Lokomotiv bo'limi va yo'l bo'linmasining harakat bo'limi xodimlari lokomotivlarning aylanish grafikini, lokomotivlarni qabul qilingan ekspluatatsiya qilish usullari asosida poyezdlar harakat grafiklari bilan chambarchas bog'langan holda ishlab chiqadilar va tuzadilar. Aylanish grafikiga kiritilmagan lokomotivlar sutkali naryad jadval bo'yicha ishlaydilar. Lokomotiv aylanish grafikining vazifasi. Namunaviy aylanish grafiki xususiyatlaridan foydalanib, lokomotivlarning ishining kalendar jadvali tuziluvchi maqsad, ya'ni vaqtdan kengaytirilgan ish rejasi grafik tuziladi. Yo'lovchi lokomotivlar uchun bundan jadval bir oyga, yuk lokomotivlari uchun esa 2 kunga tuziladi. Misol rejani tuzish uchun pog'onali zinapoya usulidan foydalaniladi. Muassasa rejaning birinchi gorizontal qatori birinchi lokomotivning bir kundan to oxirgi, masalan 10-chi kungacha bajaradigan ishlarning rejasini tashkil etadi. Bu qator poyezdlarni aylanish grafikidagi o'rniga binoan to'ldiriladi. Ikkinchi lokomotivning ishi birinchi lokomotiv ishiga nisbatan bir kunga orqaga surilib qoladi. Ya'ni ikkinchi lokomotiv birinchi kunda tashigan poyezdlarga birinchi lokomotiv ikkinchi
Kızmaz göz atarım. Bak o da ilaç grafik suyat lan bu. Bu davriyelik muhasal işte cevap kızış teknikasını anca Sadece canlısı teknik kursları turları tamırlı yöneltilmiş. Şu poiz işini vaktince anlaşıp bacarı turadığa bu kontroller ishi ham ko'rsatiladi. Texnik ta'mirlov va texnik xizmat ko'rsatishga yuborish vaqti navbatdagi xizmat ko'rsatish va ta'mirlovga qadar lokomotivni ish rejasiga kiritish vaqtidan keyingi yurish yo'li delta L bo'yicha aniqlanadi hamda lokomotiv shu davr ichida tashib o'tishi mumkin bo'lgan poyezd juftlari soni ya'ni NVV bilan ifodalanishi kerak. NVV barobar delta L taqsim evet, kichkina. Bunda evet, aylanış çatkası uzunligi. Harakat hacmi katta bo'lmaganda aylanış stansiyalar bo'yicha lokomotivlarni poyezdlar bilan bajaradigan ishini bog'lanish bevosita harakat grafik to'rida bajarish mumkin. Ikkinchi rasm. Misol qilib ko'rsatamiz hozir. Misol, aylanış grafik bo'yicha tek 70 teplovozlar farkini aniqlang. Asosiy depo A uzunligi 400 20 kilometr. A ve uchastkasida yo'lovchi poyezdlarga tep 70 serial teplovozlar bilan xizmat ko'rsatadi. Uchastkada o'zicha tezlik 70 kilometr soat bilan harakatlanayotgan poyezdning 6 jufti uzluksiz qatnaydi. Harakatning sozlanishining grafigida shu birinchi rasmda ko'rsatilgan A stansiya deposi teplovozlarga xizmat ko'rsatishga sarflanadigan me'yoriy vaqt 3 soat. Texnik xizmat ko'rsatish amalga oshirish, ikkinchi aylanishdan so'ng to'liq ekipirovkalanish, qabul qilish, topshirish, stansiya yo'llaridan o'tish va hokazo. B stansiyasida esa 2 soat ketdi. Qisman ekipirovkalanish va hokazo. B lokomotivlarning oqilona aylanishi, ya'ni teplovozlarni poyezdlarga xizmat ko'rsatish tartib bevosita harakat grafikida aloqa chiziqlari bilan belgilanadi. Chunki harakat hajmi uncha katta emas. 6-chi. İkinci, birinci poyezdan başlayıp da oxirgi poyezgacha 12-20 xizmat ko'rsatishga teplovozlarni aylanish grafik tuziladi. Grafik 5'den hosil bo'lgan gorizontal chiziqlar soni bitta lokomotivni hamda poyezdlarga belgilangan tartibda xizmat ko'rsatish uchun zarur bo'lgan sutkalar soniga va demak bir sutka davomida hamma grafikda ko'rsatilgan poyezdlarga xizmat ko'rsatish kerak bo'lgan lokomotivlar soniga to'g'ri keladi. Üçüncü, lokomotivler muhasar iş rejası tutuladı. Muhasar iş rejasındaki birinci gardan tartışılır. Bu tep 70 tep olduğunu birinci günden ta ahir gün geçe reja böylece bacadigen işini ifadeleydi. Bu katar poyuzdan aylan grafiğinin birinciden ta 5. katar geçe yiyin ise yana birinciden vakıda cöylenir. Ve karat öldürülür. Mana ikkinchi rasm. Bizlar ishni poyezdlar harakati grafigi bilan bog'laymiz. Avvaldagi punktlarni. Bu mana bu A punktimiz, bu B punktimiz. Mana bu gorizontal ish rejasi aynan. Jadal A B uchastkasi tep 70 vaznining ish rejasi. Teplovoz nomeri 301 uchun rejalashtirilgan sonli qiymatlar. Bu anlaştırıcı teplovoz xizmat ko'rsatadigan poyezdlar juftlari. O'rtacha xizmat ko'rsatish joriy ta'minlovga yuboriladigan teplovozlarni almashtiruvchi lokomotivlar ish rejasi tuziladi. Rejasida bajarilgan hisob kitob bilan grafik bo'yicha ish boshlashdan 1200 km yurgandan keyin xizmat ko'rsatish turishi kerak ya'ni 1220 1220 3 foizlarga xizmat ko'rsatgandan so'ng shunda foizlarga almashtiruvchi 5 va 3 teplovozlar xizmat ko'rsatib turadi rezervdagi yoki endigina ta'mirdan chiqarilganlardan keyingi xizmat ko'rsatish zarurati 8000 km yo'l bosib o'tgandan keyin ya'ni 8000 km
dördüncü bölgenin iki yani önce poyezlerin hızına taşıdıklarından sonra onlar da var. Yedinci günü yani beş üç dördüncü bölgeden gelmesi rocu tekrarlar hızına taşıdıklarından. Yedi gün devamında hızına taşıdıklarından cami cadvarla kurtarılırken bu iki iki bölgenin dördüncü günü altı bölgenin yedi yani. Bölgenin sekiz günü yani tur tur dağına tekrarlar yüz varlar. Dördüncü Yan hizmetlerden biri Cari Tamer da bilen bir vakti etkizledi. Sabır ve 8 bin kilometre tepeki yan hizmetler arasında yürüyüş yolu uzunluğu kilometre. 420 abu uçak kası uzunluğu ise 6 koy cifirler sonra 7 rejenerasyon vakti oranı hükümlere. Hakametler ulaştırış derecesi depo navigatisi ve yol bölünmesinin matematik bölünmesi dispetcher tomonidan buziladi. Bu yerda uchinchi avtochastkani aylanish grafigi ko'rsatilgan mana bular matematiklar. Aylanish grafiklar. Poyezdlar lokomotiv sostaviga uzatishning hamda asosiy depo bo'yicha smenadagi lokomotiv brigadalarining kelishining sutka rejasi deponing rejalashgan bir sutka davomida ekspluatatsiya ishlarini belgilab beruvchi asosiy hujjat bo'ladi. Sutka rejaga bo'yicha harakatning barcha turlari kiritiladi. Uni yo'l bo'linmasi, navbatchi kuzov va rejalashgan sutkada 2-3 soat oldin lokomotiv bo'limi va yo'l bo'linmasi ekspluatatsiya bo'limi boshliqlari tasdiqlaydi. So'ng bo'linma dispetcher depo navbatchilari, stansiya navbatchilari, agentlarning ekspropkalari lokomotiv brigadalarini almashtirish punktlarida mudirlarga ijro uchun topshiriladi. Sutka rejani tuzish uchun boshlang'ich ma'lumotlarga quyidagilar kiradi. Grafik lokomotivlar muassasasi, dekadalik oylik ish rejasi, smenal lokomotiv brigadalarini muassasasi oylik ish rejasi, qo'shimcha lokomotivlarga ishga tushirish haqidagi buyruq, yo'l bo'linmasining sutka ish rejasi va poyezdlarni yaqinlashish haqidagi ma'lumotlar asosi va organizm depoda depoga harakat xizmati bo'lim tomonidan beriladi. Poyezdlar harakat jadvalidan va lokomotivlar ishining asosiy rejasini jo'natishdan so'ng xronologik ketma-ketlikda 8 soat 00 daqiqa boshlab sutka rejani birinchi, ikkinchi ustunlariga poyezd va lokomotivlarning kapital raqamlari kiritiladi. İkinci adımlar. Grafik bölümün yıkanmasının giriş bölümü adına başlığının tutkalı reyce buyurdu. Sonuçta A'dan. Yani bir yerde poyuzlu nomi rakamları tipi oldu. Yani bunun ne biriktirilgen tipi oldu ama tamırlaş turları teknik hizmet ölçüsü. Cari tamır var, cari tamır var. Kapital tamır bu. Bir yerde azaları yani tabel nomi, maşin, yani shu tepadagi mashinangiz yordamchi mashinangiz qabul qilish boshlanishi daqiqa soat nechida qabul qilib olishini qaysi markativ bo'lsa qaysi poyezdda chiqish vaqti va poyezdni jo'natish vaqti bu yerda izohlar va izohlar ta'mirlangan lokomotivning karta raqamlari bu yerda kiritiladi misol uchun brigadalarning misol ish rejasida 3-chi va 4-chi ustunlarga mashinist yordamchilarining familiyalari bo'layotgandek brigadalarning tabel tartib raqami yoziladi. Sutka rejani 5, 6, 7 ustunlarda tegishlicha lokomotivlarni qabul qilishni boshlash vaqti, nazorat postiga chiqish vaqti, poyezdlarni jo'natish vaqti yozib qo'yiladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Ma'ruza bo'yicha nazorat savollariga yetarli ma'lumotlar berdingiz.